Javohir topni yetkazib berdi. Yana pastdan barchadan o'tdi zarba. Ajoyib gol. Yotgan holatda yo hisobni ochib qo'ydi Turon futbolchisi. Ko'ramiz takroran. Ajoyib rakurs mana shu rakursdan. Hoppa! Bo'ldi. Shuning o'zi yetarli bo'ldi hisob ochilishiga. Mana shu yiqitgan futbolchiga ham tashakkur bildirib qo'yish kerak. Ham tugadi va G'ayrat Jo'rayev ham uchrashuvni yakunlab berdi. Ajoyib o'yin ko'rdik. 1-1 hisobidagi durang penalti belgiladi va bunga ishonamiz. Endi mana Dinamo futbolchilari ham asabiylashmayapti. Mana bu yerda qo'lga tekkan ekan to'p. Va mana bu vaziyatda mana chindan ham oyog'ini tashladi. Ikkita oyog'ini tashladi Turon futbolchisi. Xo'sh. Hakam ruxsat berdi. Oybek. Zarba va hisob tenglashdi. Bizda 1-1 va oxir oqibat Dinamo jamoasi ham bir nechta hujumlardan keyin hisobni tenglashtirishga muvaffaq bo'ldi.